Bugun men pensionerlar, ularning farzandlari va nafaqa hujjatlari bilan ishlayotgan har bir oila uchun juda muhim masalani tushuntirib beraman. Undan oktyabrdan boshlab ayrim pensionerlar uchun jiddiy muammo yuzaga kelishi mumkin. Chunki pul tushishi, qayta hisob-kitob, bank kartasi, hujjatdagi xato yoki tasdiqlash jarayonidagi kechikish kutilmagan joydan chiqib qoladi. Men bu mavzuni shov-shuv uchun emas, odamlar o'z vaqtida tayyor bo'lib, keyin nega menga aytishmadi demasligi uchun ko'taryapman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bu ma'lumotni qancha ko'p odam ko'rsa, shuncha ko'p pensioner ortiqcha yugur-yugurdan, asabiylashishdan va pul kechikishidan saqlanadi. Men avvalo eng muhim narsani oddiy qilib aytaman. Pensioner uchun eng xavfli holat pensiya miqdori kamayishi emas, balki to'lov vaqtida to'xtab qolishi yoki kechikishi. Odam har oy ma'lum kunda pul tushishiga o'rganib qolgan bo'ladi. Shu pulga dori oladi, kommunal to'lov qiladi, oziq-ovqat xarid qiladi, nabirasiga yordam beradi. Agar shu zanjirning bittasi uzilsa, butun oilada xavotir paydo bo'ladi. Oldin ko'p holatda pensioner pensiyasini olayotgan bo'lsa, tizim uzoq vaqt davomida uni alohida bezovta qilmasdi. Hujjatlar bir marta topshirilgan, bank kartasi ochilgan. Pensiya tayinlangan va oyma-oy pul kelib turgan. Lekin hozir ko'plab xizmatlar elektron tizimlar orqali tekshiriladi. Pasport ma'lumotlari, yashash manzili, bank hisob raqami, nogironlik muddati, ish staji, qo'shimcha ustamalar, qarzdorliklar, boshqa nafaqalar bilan bog'liq ma'lumotlar bir-biriga solishtiriladi. Ana shu solishtirish paytida kichkina xato ham katta muammo bo'lib ko'rinishi mumkin. 10 oktyabr sanasi atrofida odamlar orasida eng ko'p tarqalgan xavotir shuki, pensiyalar to'xtatiladimi? Hamma qaytadan hujjat topshiradimi? Kartadagi pulni yechib olish kerakmi? Kimdir uyga kelib hujjat so'rasa, berish kerakmi? Men ekspert sifatida shuni aytaman. Vahimaga tushish kerak emas, lekin beparvo bo'lish ham xato. Eng katta falokat ko'pincha qonunning o'zidan emas, odamning tayyorgarliksiz qolishidan keladi. Endi kimlar ko'proq e'tiborli bo'lishi kerakligini batafsil tushuntiraman. Birinchi navbatda pasporti yoki ID kartasi yaqinda almashtirilgan pensionerlar. Masalan, bir otaxon eski pasport bilan pensiya tayinlatgan, keyin ID karta olgan, lekin bankdagi ma'lumotlar yangilanmagan. Pensiya jamg'armasi tizimida bir xil ma'lumot, bankda boshqa ma'lumot turgan bo'lishi mumkin. Natijada pul jo'natish jarayonida tekshiruv chiqadi. Bu har doim pensiya bekor bo'ldi degani emas, lekin to'lov bir necha kunga ushlanishi mumkin. Ikkinchi xavf guruhi yashash manzilini o'zgartirganlar. Ko'pchilik men shu shaharning o'zida ko'chdim-ku, nima farqi bor deb o'ylaydi. Farqi bor. Chunki pensionerning yashash manzili ayrim hollarda tuman bo'limi, mahalla ijtimoiy yordam, subsidiya, kommunal imtiyozlar bilan bog'langan bo'ladi. Masalan, ayol kishi o'g'lining uyiga ko'chib o'tgan, lekin ro'yxat bo'yicha hali eski manzilda turibdi. Bir kun kelib tizimda yashash joyi bank filiali va pensiya bo'limi ma'lumotlari mos kelmasa, qo'shimcha tekshiruv talab qilinadi. Uchinchi toifa nogironlik pensiyasi yoki ustama oladigan fuqarolar. Nogironlik guruhi muddatsiz bo'lsa, boshqa masala, lekin muddatli bo'lsa, qayta ko'rikdan o'tish sanasiga juda ehtiyot bo'lish kerak. Masalan, bir fuqaro 2 guruh nogironlik pensiyasi oladi. Har oy 1 million 600 ming so'm tushadi. Ustiga dori-darmon xarajatlari uchun yordam bor. Agar tibbiy komissiya muddati 5 oktyabrda tugagan bo'lsa, u men baribir kasalman, o'zi davom etadi deb o'tirsa, 10 oktyabrdan keyingi to'lovda muammo chiqishi mumkin. Tizim muddat tugaganini ko'radi, to'lovni to'xtatadi yoki qayta tasdiq so'raydi. Keyin fuqaro hujjat to'playdi, shifokorga boradi. Komissiya kutadi. Bu orada pul kechikadi. 4-toifa ishlayotgan pensionerlar. Ba'zi pensionerlar rasmiy ishda ishlaydi. Ba'zilari shartnoma asosida xizmat ko'rsatadi. Ba'zilari esa kichik daromad topadi. Bu yerda eng muhim masala yashirin daromad emas, ma'lumotlarning to'g'ri aks etishi. Agar pensioner rasmiy ishda bo'lsa, soliq va mehnat tizimida ma'lumot ko'rinadi. Ayrim ustamalar yoki ijtimoiy to'lovlar esa daromadga qarab qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Masalan, bir bu pensiya oladi. Shu bilan birga maktabda farrosh bo'lib yarim stavkada ishlaydi. Pensiyaning o'zi to'xtamasligi mumkin. Lekin qo'shimcha yordamlar yoki kompensatsiyalar bo'yicha savol tug'ilishi ehtimoli bor. 5-toifa bank kartasi bilan bog'liq muammosi borlar. Kartaning muddati tugagan, karta bloklangan, PIN kod noto'g'ri kiritilib yopilgan.
bank hisob raqami o'zgargan, telefon raqam eski nomerga ulangan. Shunday vaziyatda pensioner pensiya kelmadi deb o'ylaydi. Aslida pul jo'natilgan, lekin bank tomonida texnik to'siq bor. Men ko'p ko'rganman. Odam pensiya jamg'armasiga boradi. U yerda pul o'tkazilgan deyshadi. Bankka boradi. Bank kartangiz muddati tugagan deydi. Bir haftalik asabiylashish bitta oddiy karta almashtirish bilan hal bo'ladi. Keling, aniq hayotiy misol bilan tushuntiraman. Olmi tekis yoshli otaxon oyiga 1 million 2 ming so'm pensiya oladi. Har oyning 12 sanasida pul tushadi. U sentyabr oyida IDI karta olgan, lekin bankka borib ma'lumotini yangilamagan. 10 oktyabrdan keyin tizimda shaxsiy ma'lumotlar solishtirilganda eski pasport seriyasi bilan yangi ID ma'lumotlari mos kelmaydi. Pul butunlay yo'qolmaydi, lekin to'lov jarayoni qayta tekshiruvga tushadi. Otaxon esa buni bilmagani uchun qarzga doğru oladi. Farzandlarga qo'ng'iroq qiladi, mahallaga boradi. Agar u oldindan bankka borib ID kartasini ko'rsatib, telefon raqamini va hisobini yangilab qo'yganida, bu muammo chiqmasligi mumkin edi. Yana bir misol. 72 yoshli buvi nabirasining uyida yashayapti, lekin ro'yxati boshqa tumanda. U pensiyasini kartadan oladi. Mahalla tomonidan berilgan ayrim yordamlar uchun uning haqiqiy yashash joyi tekshiriladi. Hujjatda eski manzil, amalda yangi manzil. Shu sababli yordam puli yoki qo'shimcha imtiyoz bo'yicha savol tug'iladi. Bu pensiya darhol bekor qilinadi degani emas. Lekin siz qayerda yashaysiz, qaysi mahallaga biriktirilgansiz, kim bilan turasiz degan savollar paydo bo'ladi. Kimlar unchalik xavotir olmasligi mumkin? Agar pensionerning hujjatlar joyida bo'lsa, ID kartasi bankda yangilangan bo'lsa, yashash manzili to'g'ri bo'lsa, nogironlik muddati tugamagan bo'lsa, karta faol bo'lsa va pensiya doimiy tayinlangan bo'lsa, odatda katta muammo bo'lmaydi. Lekin men baribir tekshirib qo'yishni tavsiya qilaman. Chunki tizimdagi xato pensionerning aybi bo'lmasa ham, uni tuzatish uchun pensionerning o'zi yoki farzandi yuguradi. Endi ko'pchilik e'tibor bermaydigan nozik jihatlarni aytaman. Birinchi noziklik, telefon qo'ng'iroqlari va firibgarlar. Har safar pensiya bank kartasi yoki ijtimoiy to'lovlar haqida gap tarqalsa, firibgarlar faollashadi. Ular 10 oktyabrdan pensiyangiz blok bo'ladi. Kodni ayting, kartangizni yangilab beramiz. Pensiyangizni oshirib beramiz. Ariza topshirish uchun SMS kod kerak deb qo'ng'iroq qiladi. Men qat'iy aytaman. Hech kimga SMS kod bermang. Karta raqamini to'liq aytmang. Karta orqasidagi 3 xonali kodni umuman aytmang. Bank ilovasiga kirish parolini bermang. Rasmiy idora hech qachon telefon orqali sizdan karta parolini so'ramaydi. Ikkinchi noziklik. Uyga kelgan noma'lum odamlar ayrim joylarda hujjatlaringizni tekshiramiz deb eshikma-eshik yuradiganlar uchraydi. Agar odam haqiqatan mahalla, bank yoki ijtimoiy xizmat vakili bo'lsa, u o'zini tanishtirishi, guvohnoma ko'rsatishi va nima sababdan kelganini aniq aytishi kerak. Lekin baribir asl hujjatlarni qo'lga berib yuborish, nusxa olish uchun begonaga topshirish xavfli. Eng to'g'ri yo'l mahalla raisi yoki xotin-qizlar faoli, hokim yordamchisi, bank filiali yoki pensiya jamg'armasining rasmiy bo'limi orqali tekshirish. Uchinchi noziklik, hamma bir kunda yugurish kerak degan noto'g'ri tushuncha. Men pensionerlarga shuni tushuntiraman. Agar sizda muammo yo'q bo'lsa, vahima bilan navbatga turib olish shart emas. Lekin hujjatlaringizni uyda tekshirib chiqing. Pasport yoki ID karta bormi? JSH raqamingiz to'g'rimi? Bank kartangiz muddati o'tmaganmi? Telefon raqamingiz ishlayaptimi? Pensiya tushadigan hisob kimning nomida? Nogironlik ma'lumotnomasi muddati qachongacha? Yashash manzilingiz ro'yxatda qayerda? Mana shu savollarga javob bo'lsa, sizning qo'lingizda nazorat bo'ladi. 4-noziklik, qarzdorliklar. Ba'zi fuqarolarda aliment, kredit, sud qarori, kommunal qarzdorlik yoki ijro hujjatlari bo'lishi mumkin. Pensiya ijtimoiy to'lov bo'lsa ham, ayrim holatlarda qonuniy ushlab qolishlar bo'lishi mumkin. Masalan, pensioner bankdan kredit olgan, oyiga 300 ming so'm to'lashga kelishgan. Pensiya 1 million 800 ming so'm. Agar karta aynan shu bankda bo'lsa, pul tushishi bilan kredit avtomatik yechiladi. Pensioner esa pensiyam kamayib qoldi deb o'ylaydi. Aslida ushlab qolish kredit shartnomasi bo'yicha bo'lgan bo'lishi mumkin. Shu sababli bankdan hisob varaq ko'chirmasini olish muhim. 5-noziklik, ortiqcha to'langan summa. Ba'zan tizim yoki hujjatdagi xato sabab odamga bir muddat ortiqcha pul to'lanadi. Keyin tekshiruvda bu aniqlansa, ortiqcha to'langan pulni qaytarish kerak degan talab chiqishi mumkin.
Masalan, fuqaroning bir ustama olish huquqi tugagan, lekin ma'lumot vaqtida yangilanmagan. 3 oy davomida har oy 200 ming so'mdan ortiqcha tushgan. Keyin 600 ming so'm qaytarish masalasi ko'tariladi. Odam men so'ramaganman-ku deydi. Lekin to'lov asosi yo'q bo'lsa, idora qayta hisob qiladi. Shuning uchun pensioner o'z to'lov tarkibini bilishi kerak. Asosiy pensiya qancha, ustama qancha, kompensatsiya bormi? Qo'shimcha yordam alohidami? 6-noziklik. Chet elga chiqish yoki uzoq muddat boshqa joyda bo'lish. Agar pensioner uzoq muddat chet elda bo'lsa yoki doimiy yashash joyi bo'yicha ma'lumotlar o'zgargan bo'lsa, ayrim tartiblar qo'llanilishi mumkin. Har bir holat alohida ko'riladi, lekin asosiy prinsip bir xil. Davlat tizimida pensionerning maqomi aniq bo'lishi kerak. Qayerda yashayapti, tirikligi tasdiqlanganmi? To'lov kimga boryapti? Ishonchnoma bo'lsa muddati o'tmaganmi? Ayniqsa pensiyani ishonchnoma bilan olayotgan oilalarda bu juda muhim. 7-noziklik ishonchnoma. Ko'p pensioner yoshi katta bo'lgani uchun pensiyani farzandi yoki qarindoshi orqali oldiradi. Bu qonuniy bo'lishi mumkin. Lekin ishonchnoma muddati notarial tasdiq, vakilning shaxsi va bankdagi ruxsatlar joyida bo'lishi kerak. Ishonchnoma muddati tugasa, bank pul bermaydi. Bu pensiya yo'q degani emas, balki vakilning olish huquqi tugagan degani. Bunday vaziyatda yangi ishonchnoma rasmiylashtiriladi yoki pensionerning o'zi bankka boradi. Endi men aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, pensionerning asosiy hujjatlarini bir joyga yig'ing. ID karta yoki pasport, pensiya guvohnomasi bo'lsa u, bank kartasi, bank shartnomasi yoki hisob raqam ma'lumoti, nogironlik ma'lumotnomasi bo'lsa u, ishonchnoma bo'lsa u, yashash manzili bo'yicha hujjat. Telefon raqam kimning nomida ekanini tasdiqlovchi ma'lumot. Hujjatlar bitta papkada tursa, muammo chiqqanda yarim kun izlashga vaqt ketmaydi. Ikkinchi qadam, bank kartasini tekshiring. Kartaning o'ng tomonida amal qilish muddati yozilgan bo'ladi. Agar muddat tugagan bo'lsa yoki yaqin oyda tugasa, bankka borib almashtiring. Bankka borganda mening pensiyam shu kartaga tushadi. Ma'lumotlarim yangilanganmi? ID kartam tizimda to'g'rimi? Telefon raqamim faolmi? deb aniq so'rang. Oddiy hammasi joyidami degan savol yetarli emas. Aniq savol bersangiz, aniq javob olasiz. 3-qadam. Pensiya jamg'armasi bo'limi yoki rasmiy xizmatlar orqali to'lov holatini tekshiring. Agar oxirgi oylarda pensiya miqdori o'zgargan bo'lsa, sababini yozma yoki rasmiy tarzda bilib oling. Aytdi. Eshitdim. Navbatdagi odam shunday dedi degan gaplarga tayanmang. Sizga asos kerak. Qayta hisob kitob bo'lganmi? Ustama qo'shilganmi? Ushlab qolish bormi? Hujjat yetishmayaptimi? Har bir savolning javobi bo'lishi kerak. 4-qadam. Agar pensioner nogironlik pensiyasi yoki ustama olayotgan bo'lsa, tibbiy hujjat muddatini tekshiring. Qayta ko'rik sanasini kutib o'tirmang. Muddat tugashidan oldin poliklinika, oilaviy shifokor yoki tegishli tibbiy komissiya tartibini aniqlang. Kasallik varaqalari, tekshiruv natijalari, shifokor xulosalari, dori retseptlari, oldingi komissiya qarorlarini yig'ib qo'ying. Komissiyaga borganingizda hammasi tizimda bor deb o'ylamang. Qo'lda nusxa bo'lsa ish tezlashadi. 5-qadam, firibgarlardan himoyalaning. Men buni yana takrorlayman, chunki eng katta zarar ko'pincha shu yerdan keladi. Agar sizga kimdir qo'ng'iroq qilib, pensiyangizni saqlab qolish uchun kod ayting desa, darhol telefonni qo'ying. Agar 10 oktyabrdan kartangiz yopiladi desa, bankning rasmiy raqamiga o'zingiz qo'ng'iroq qiling yoki filialga boring. Hech qachon qo'ng'iroq qilgan odam bergan havolaga kirmang. Telegramdagi noma'lum botlarga pasport rasmini, karta rasmini, selfie, SMS kod yubormang. 6-qadam, farzandlar pensioner ota-onasiga yordam bersin. Ko'p yoshi katta odam bank ilovasi, SMS, elektron xizmatlarni tushunmasligi mumkin. Bu uyat emas, bu hayotiy holat. Farzandlar oyda bir marta ota-onasining kartasi ishlayaptimi, pensiya tushdimi? Noma'lum qo'ng'iroqlar bo'ldimi? Hujjat muddati tugamadimi? Shuni tekshirib qo'ysa, katta muammolarning oldi olinadi. Lekin yordam berayotganda ham pensionerning roziligi, hujjatlarning xavfsizligi va shaxsiy ma'lumotlar himoyasi saqlanishi kerak. 7-qadam, yozma murojaat qilishni o'rganing. Agar pensiya tushmasa yoki kamayib qolsa, faqat og'zaki so'rash bilan cheklanib qolmang. Murojaatda ism, familiya, shir, yashash manzili, telefon raqam, muammo sanasi, oldingi pensiya miqdori, hozirgi holat va talabingizni aniq yozing. Masalan, menga 2024 yil sentyabr oyida 1 million 700 ming so'm
pensiya tushgan, oktyabr oyida esa to'lov kelmadi. Sababini tushuntirib berishingizni va to'lov holatini tekshirishingizni so'rayman. Shunday yozsangiz, idora ham masalani aniq ko'radi. 8-qadam, barcha chek va ko'chirmalarni saqlang. Bankomatdan pul olganda chek chiqsa, tashlab yubormang. Bank ilovasidan ko'chirma olish mumkin bo'lsa, saqlab qo'ying. Agar pul tushmagan desangiz, hisob ko'chirmasi dalil bo'ladi. Agar pul tushgan, lekin yechib olingan desa, qachon, qayerda, qancha yechilganini ko'rish mumkin. Bu ayniqsa karta ma'lumotlari o'g'irlangan holatlarda muhim. 9-qadam, mahalla bilan aloqani uzmang. Men bilaman, hamma ham idora yurishni yoqtirmaydi. Lekin pensioner yolg'iz yashasa, nogiron bo'lsa, farzandlari boshqa shaharda bo'lsa, mahalla orqali ko'p masala tezroq ko'riladi. Mahallaga borib, mening hujjatlarim bo'yicha biror yangilik yoki tekshiruv bormi? Ijtimoiy yordamlar bo'yicha ro'yxatda turibmanmi? Manzilim to'g'rimi? deb so'rash foydali. 10-qadam, vahima tarqatmang, lekin ogohlantiring. Qo'shningiz pensioner bo'lsa, unga hamma pensiya to'xtar ekan demang. Bu noto'g'ri va zararli. Uning o'rniga hujjatlaringizni tekshirib qo'ying. Kartangiz muddati o'tmaganmi? Firibgarlarga kod bermang deb ayting. To'g'ri ogohlantirish odamni himoya qiladi. Vahima esa odamni xato qaror qabul qilishga majbur qiladi. Men bugun aytgan asosiy fikr shuki, oktyabr atrofidagi eng katta xavf hamma pensionerning pulini birdan to'xtatib qo'yish emas, balki hujjat, bank kartasi, manzil, nogironlik muddati. Ishonchnoma yoki firibgarlar sabab ayrim odamlar kutilmagan muammoga duch kelishi mumkinligidir. Kimning hujjati joyida bo'lsa, kartasi faol bo'lsa, ma'lumotlari mos bo'lsa, odatda qo'rqadigan joyi kam. Lekin kimda xato, muddat tugashi yoki noaniqlik bo'lsa, hozirroq harakat qilgani yaxshi. Men sizdan so'rayman, bu ma'lumotni faqat o'zingiz uchun emas, ota-onangiz, bobo-buvingiz, qo'shningiz uchun ham eslab qoling. Izohlarda yozing. Sizning hududingizda pensiya to'lovlari bo'yicha muammo bo'lyaptimi? Bank kartasi yoki hujjat sabab kechikish bo'lganmi? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Chunki men shunday muhim mavzularni oddiy tilda tushuntirib boraman va sizni kutilmagan muammolardan oldindan ogohlantirishga harakat qilaman.